Qanday jur'atingiz yetdi, Sultonali? Nima qildim man? Nega xotiningizni mendan oldin qadam tashlashga yo'l qo'yyapsiz? Qanaqa xotin, Volida? Hamma xotiningizga qo'yganim bor. Shunday ekan, buni orqaga qo'ying. Xotinga qo'ysangiz qo'yavering, lekin bu xotinim emas-ku bu. Oddiy tayoqchaki bu. Otangizdan o'rgansangiz bo'lmaydimi? Oxirgi kelinimni shu tayoq ko'rinishida qilib beraman deb va'da berdimmi? Bu sizga dars bo'lsin. Menga qarang. Hamma narsa tayoqdan boshlanadi. Volida. Ko'zingizga tiqib olaman yana. Volida, bir marta bitta gap qaytarsangiz. Aytaymi? O'sha kelib o'sha dietologga ham ishonamizmi? Qanaqa qilib 120 kilolik ayolni menga mana shunaqa xassa ko'rinishda keltirish mumkin? Ha, otangizga tortasiz baribir, tortasiz. Endi olmani tagiga olma tushadi deb, volidam, bexi tushsinmi? Qonda bor. Mayli, xo'p, kechiring unda. Kechirdim. Burun yo'q qilsang har tomon ko'rinadi. Salondan qilishyapti. Rostdan. Jentrami chiqdimi? Qanaqa jentra? O'zbekiston tengdir, O'zbekistonga jentra chiqishiga hali 2 yil bor. Yetayapti. Alo, Sultonali bilan hozir sizni yo'qlab turgan edik. Ha, albatta, hoziroq yetib boramiz. Shu raqamga lokatsiya tashlab qo'ying. Xo'p, tez Yandex chaqir. Har doimgidek start chaqirdingmi? Albatta. Volidam, yuring. Start bo'lsa start, volidam. Rahmat, rahmatdan bitta choy baquvvat. Mana bir oy deganingiz 1,5 oy o'tdi. Bizani Jennifer tayyormi? Qanaqa Lopez? Selena deng, oy Selena. Qani bir ko'raylik. Selenayizam, Lopezizam bir ten. Bizani kelinimizni chaqiringlar. Bizani model qalay? Yoqdimi? O'zingni bos, xotin bos. Odamni sharmanda qilding. Yaxshi ham chulchul xassa bo'lganda aqling joyida emas edi. Yerdan pul topsang ham sanab ol deyishgan. Tekshirib olaman. Hali o'shami, o'sha emasmi? O'shancha. Buni oshuvchi jirlari qani? Xolodilnikdami? Nima qilasiz? To'yga chechevichni qilaman. Tasanno. Bir xil. Bu natijaga osonlikcha kelganimiz yo'q. Naqd 43 kiloga ozdi. Lekin bizda har doim aytildimi, garantiya berildimi, bajariladi. Ha, bu bitta tuqqandan keyin talvaqaylab ketmaydimi? Yo'q. Ha, bu boshqa gap. Unda oilamizga xush kelibsiz. Arzimasa ham marka Javani. Telepa, mana bitta men. Keyingilarga emas. Rahmat, ko'rishamiz, bo'pti. Farqatim izlang yorni yuzidan.